assalomu alaykum yangi epizodga xush kelibsizlr bugun sizlar bilan rendering haqida gaplashamiz rendering deganda biza yasagan modellarimizni chizayotgan obyektlarimizni realistikhniy ko'rinishga olib kelishni tushunamiz ya'ni biza kiritgan parametrlar orqali kompyuter o'zi hisoblab bizaga realniy ko'rinishni olib kelib beradi ya'ni butun proyektni kompyuter o'zi qilmaydi biza kiritgan ma'lumotlar deylik svet qanaqa tushishi atrofdan qanaqa щущен bo'lishini biza belgilaymiz qolgan narsani kompyuter o'zi amalga oshiradi biza bu jarayon uchun alohida render sistema tanlaganmiz bu veray ya'ni judayam mashhur bo'lgan render sistemalardan biri ko'p kinolarga ishlatiladi arxitekturный kompaniyalar shu render sistemani ishlatadi <coughs> bu render sistemani o'zini uzundan uzun nastroykalari bor iloji boricha soddaroq qilib tushuntirishga harakat qilaman yaxshilab o'rganib olish kerak buni ya'ni veray render sistemasini <coughs> qanday qilib устанovka qilishni o'zimni kanalimda qoldirganman bemalol kirib ko'rib olsanglar bo'ladi qanaqaql usтanovka qilish qolgan boshqa plaginlarni ham ustanovkalarni topib osaar bo'ladi shu yerdan установкаsini ko'rib chiqasizlar ustanovka qilib bo'lganinglardan keyin mana bu yoqda chon belgisi bor render settup kirganimizda bizada skyline render turadi renderimizda agar render bosadigan bo'lsak mana bunaqa ko'rinishni beradi ya'ni biza hozir original ko'rinishini ololmadik ya'ni sifatli yaxshi render emas buni sabablardan biri bu eskirganroq render sistema hali ham turganligining sababi vizual effektlarda tutunlarni render qilib oolishimiz uchun ham tez bo'lgan render sistema bo'lgani uchun hali ham yashab kelyapti va bizda rendering qismida kirsangiz, станк qilib bo'lganinglardan keyin vere degan narsa qo'shilib qolgan bo'ladi V-ray next va e, veri next gpu next bular nima nimaga ikkita turibdi ya'ni bittasi veri nexni o'zi protsessor bilan render qiladi veri gpu bu video karta bilan render qiladi bizaga hozircha protsessor bilan render qiladigan qismi kerak shuni bosib qo'yamiz va render qiladigan bo'lsak mana bunaqa o'ynin ochildi lekin qop qorong'u chunki bizada hali sahnamizda svetlar yo'q svetlarni qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi ya'ni ve устаока qilganingizdan keyin kirad bo'limida mana bu yoqda setlarni belgisi bor lights kiradigan bo'lsak bu yoqda fotometrik svetlar turibdi va ustiga bosadigan bo'lsak галочка va vera degan qismiga o'tamiz vera o'zini standart bo'lgan настройкаlari setlari joylashgan biza bulardan svetlarni yasab olsak bo'ladi bemalol Uh, very light tali degan bo'lsak oddiy de ga o'xshab chiziladi I renderni bosadigan bo'lsak bizda mana bunaqa yorug'lik tushgan obyektimiz bor yani tepadagi lampaga o'xshagan narsasi bor endi biz har safar mana render bosganimizda o'zi alohida mana bunaqa piksellarga ajralib enr sekin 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 ochilishni boshlaydi va svet qaysi tarafdan tushib turgan bo'lsa o'sha tarafga qarama qarshi tarafdan soya tushganini ko'rishimiz mumkin ya'ni biza obyektlarimizni realistichniy ko'rinishga bemalol shu orqali olib kelishimiz mumkin ekan svetlarni o'zini нastroykalari bor ber oddiy svetni tanlaymiz togal sience exploeri ochib qaraydigan bo'lsak e, bizada buni o'zini alohida belgisi bor ya'ni obyektlar mana bunaqa dumaloq shaklda turadi svetlar mana bunaqa uh, lampochkani belgisi turadi <laughs> va biza uh, create bo'limiga yonidagi uh, modify listimizga kiradigan bo'lsak setlarimizni o'zini standart nastroykalari turadi ya'ni biza svetimizni uh, multplayer degan qismidan uh, o'ttiz to standart holatda kamaytirib kuchaytirishimiz mumkin seytni kuchini ya'ni mana bunaqa turuvdi va yana kam ko'ramiz seytlarimizni xohlaganimizcha nastroyka qilishimiz mumkin bu orqali ya'ni rendering shunaqa narsa biza yasagan modelimizni odamlar ishonadigan tushunadigan tilga o'girib berishimiz kerak ya'ni bu obyekt oq qora variantini hech kim tushunmaydi yokida mana bunaqa qovurg'alari ochilgan shaklini hech kim tushunmaydi shuning uchun biza renderingni ishlatar ekanmiz va qisqacha nastroykalari bizada hozircha play turibdi typi oddiy veri light tashlaganimizda typi ochiladi tape nima bu shakli ya'ni atrof muhitdan tushadigan yorug'lik Uh, render qiladigan bo'lsak hamma joydan yorug'lik tushadi mana bunaqa yorishib uh, ketdi tushirib ko'rsak bo'ladi bemalol nol butun nol ikki taxminan ya'ni hamma joydan bir xil svet tushyapti unaqa ja foydali narsa emas dom ligtni uh, hdr sifatida ishlatish mumkin ya'ni atrof muhitdan tushadigan yorug'lik sifatida ishlatishimiz mumkin bu haqida yana keyin to'xtalamiz va sferla ya'ni uh, dumaloq sferadan bitta источникdan tug'iladi mana bunaqa bo'lib sal ko'tari olamizto masalan oy yorug'ligi yoki quyosh quyoshgini ko'rsatmoqchi bo'lsak shunaqa qilib chiqarishimiz mumkin yokida uydagi lampalari chiroqlari xuddi shunaqa qilib dumaloq shaklda chiqarishimiz mumkin bo'ladi va radiusi bor katta kichik qilishimiz mumkin ya'ni markazidan tepa qismidan sentrigacha bo'lgan santimetr o'ttiz to'qqizuellik ellik ikki santimetr ekan sentrigacha bo'lgan tepadan и e, targeti bor target bu borib uriladigan qismi target deyiladi e, ya'ni shu joygacha e, amal bajarishimiz mumkin ba'zi bir effektlarni chiqarishimiz uchun masalan moshinani svetlari yonib turadi faralari o'sha narsalarni chiqarishimiz uchun targetlari kerak bo'ladi i qaysi tarafga qarab turganida ham ko'rsatishimiz mumkin и mesh dumaloq mana bunaqa xohlagan yani, obyektimizni tanlashimiz mumkin bo'ladi bu svet orqali ya'ni birorta obyekt yonishi kerak bo'ladigan bo'lsa choynak yoki qanaqadir obyekt turgan bo'lsa o'shani mana shu mesh bo'lgan chiroqdan foydalanib chiqarsak bo'ladi va disk dumaloq aylanada uh, disk orqali ham anaqa tepadan tushadigan svetlarni chiqarsak bo'ladi bemalol и e, pastki tarafida multiplayer bu yorug'ligi ekan qancha oshirsak yorishib boraverar ekan sahnamiz и e, bizada color bor ya'ni rangi e, oq turibdi standart holatda xohlasaniz sariqroq beramiz ya'ni svetimizni rangini belgilaydi bu kolorimiz ko'kroq rang ну no, atmosferaga qarab qaysi modelimizga qanaqa ishlatilishiga qarab ranglarini tanlayveramiz bemalol и yana bilishimiz kerak bo'lgan настройкаlardan bittasi bu options bo'limida de, invisible degan tushunchasi bor галочка qo'yadigan bo'lsak setimiz bizga ko'rinmaydi lekin shu set tushib turibdi shu yorda и double slide bor ikki tarafiga pastiga ham tepasiga ham hozir set ketdi agar double slide o'chiq boradigan bo'lsa tepadan turib render qiladigan bo'lsak tepada ko'rinmaydi agar double slide yoqib qo'yadigan bo'lsak tepasi ham ko'rinishni boshlaydi ya'ni tepaga ham pastga ham sвet kerak bo'lgan paytda yana bitta chiroqni qo'yib tepaga qaratib qo'yishimiz shart emas bittada chiqarsak bo'ladi bemalol keyin chiroqlarni o'zini tiplari ham bor masalan iye ve iye kn deydiyani bularga keyinchalik to'xtalamiz uylarda qo'yiladigan chiroqlarni burchaklari cho'zilib tushadigan bo'ladi ko'rsataman ya'ni mana bunaqa svetlar uchun igim ishlatiladi buni o'zini alohida plagini ham bor svetlarni chiqaradigan uh, buni keyingi darslarimizda chuqurroq kiradigan bo'lsak o'rganib olamiz uh, e, i mbed uh, light bu qirralarni qoraytirish uchun ishlatiladigan light bu unaqa ko'p ishlatilmaydigan layhtlar faqat maxsus va bizada quyosh bor именно специально ishlab chiqilgan veray veasam f knopkasini bosaman va frontdan quyoshni qo'yib olaman bizdan osmonni kartasini yuklashni so'raydi har doim vera da deb belgilab yoramiz va bizada madi fiy listimizda ni parametrlari joylashgan e, ya'ni o'chirib yoqishimiz mumkin xohlagan paytimizda svetlarni e, mana bu насtroyка larga alohida alohida to'xtalamiz hozircha bizga kerakligi intensiv multiplayer ya'ni quyoshni qanaqa darajada yorug'ligi e, multiplayerni ya'ni kattaligi va e, shadow subdivision soyani e, yumshoqligi biza hozir e, despektivadan o'tib turib quyosh qo'yib turib mana bu yoqdagi choynakni bosiuboraigan bo'lsak biz hech nimani ko'rmaymiz chunki quyoshimiz juda ham yorug' bo'lib ketgan uh, intensiv multiplayerni biza nolga tushiramiz va nol butun nol ikki ko'rinishiga olib kelishimiz kerak bu standart holatda biza ko'radigan quyoshimizni настройкalaridan uh, biri va render knopkasini bosadigan bo'lsak bizada mana bunaqa osmonni kartasi bilan tushib beradi ya'ni hamma naсtroйкаlari o'zida ko'rib turganinglardek osmonni kartasini yukladi biza ko'rib turgan narsa ya'ni osmonni ko yani, bo'lishi yerga qarab singib ketgan -kəd qismni ko'rsanglar bo'ladi ko'proq gorizontga nisbatan qarasanglar реальный hayotda ham xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi osmon bulutlar yoki boshqa narsalar o'zini yo'liga keyin uh, bizaga yana bitta narsa yordam beradi masalan svetni qayerga surganimizni har safar render qilib ko'ravermasdan osonroq ko'rishimiz yo'li ham bor bu mana bu yerda yoqda choynay uh, interaktiv rendering ya'ni real time rendering buni bosib qo'yadigan bo'lsak biz beponi qayerga suradigan bo'lsak автоматически shu joyga qarab suriladi mana quyoshimizni nastroykalarini ko'rib turibsizlar quyoshni o'zini zo'r xususiyati bor o'zi fizika bo'yicha hamma narsasi nastroyka qilingan ya'ni qancha quyosh ko'taradigan bo'lsak tepaga shuncha yorishadi ya'ni abed vaqti tasavvur qilinglar yorishadi pastga qarab tushiradigan bo'lsak zakat bo'ladi ya'ni quyoshimiz qizaradi atrofa nisbatan judayam qiziqarli jarayon bu ya'ni biz obyektlarni faqat oq qora rangini ko'ryapmiz qanaqadir rang berilmagan rendering darslari tugagandan keyin biz ranglar berish haqida boshlaymiz you mapping, tekstura tushunchalariga o'tamiz bugun faqat tushun olishinglar uchun faqat bir xil rangni ko'rsataman chiqarishni qolganlarini sekin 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 o'zlashtirib boraveramiz endi quyoshimiz bor bizda render qiladigan tushunchalarimiz bor ekan endi uh, rasmni biza o'lchamini berishimiz kerak <coughs> nechta işte frame render bo'lishini bilishimiz kerak buni uchun bizda render setup qismida commons bo'limida hamma narsa tayyor turibdi ya'ni Uh, biza bitta fram render qilamiz ya'ni <coughs> biz animatsiyani render qilmoqchi bo'ladigan bo'lsak uh, bir sekund animatsiyamiz yokida bir sekundli informatsiyamiz yigirma beshta kadrdan iborat bo'ladi yigirma beshta kadr degani mana mm -hmm. bu yoqdai timelinmiz bor suradigan bo'lsak yigirma beshtasi o'tganda bir sekundli narsa chiqazib beradi bizaga shu narsani biza fram deb ataymiz frama alohida kadrlar hisoblanadi kinoda ham har bitta ko'radigan effektlarimiz o'tib ketadi tez o'tib ketadi bir sekund bo'lishi uchun yigirma beshta kadrni tez aylantirgan bilan bir xil ya'ni rasmlarni ketma ket qo'yib qo'yilgan ko'p rasmni tasavvur qilinglar qo'linglarda turibdi sekin ustma ust aylantiradigan bo'lsak ular sekin sekin дvijeniяsi almashaversa bu narsani frem deb qabul qilishimiz mumkin ya'ni animatsiya bo'ladi va <coughs> bizada output size bor uh, odatda qaysi kamera ishlatilgan bo'lsa o'sha kameraga mos bo'lgan output size qo'yiladi o'ttiz besh uh, millimetrli kamerami yoki imax kameralarimi uh, bular haqida keyinroq to'xtalamiz hozircha o'zbekistonda bunaqa formatda so'raydigan klientlar yo'q очти bizada faqat hd tv video degan qismini tanlaymiz va o'n oltiga to'qqiz razmerda ma, proporsiyada mana bunaqa shakl keladi ya'ni bir ming to'qqiz yuz yigirmaga e, bir ming sakson full hd formati sizlar sinab ko'rayotgan paytinglarda bir ming ikki yuz saksonga yetti yuz yigirmani ishlatib tursanglar ham e, bo'ladi bemalol va ko'radigan bo'lsak formatimiz o'zgardi sifati oshdi qiladigan en yanayam realistichniyroq ko'rinishni boshlaydi va shunchaki agar boshlang'ich render qilayotgan bo'lsak mana bu yerda tepada ser degan knopkasi bor bosib turib bu joyga soxranit qilib qo'ysak bo'ladi deylik bir va formatlar joylashgan bizada rasm format qilishimiz kerak png yoki jpeg hozircha bizaga png bo'ladi inchi formatda test degan rasm tushishi kerak e qilaman oky shunda bizada interaktiv renderda mana bu yoqda bo'lgan renderi рабочий stolga qaraydigan bo'lsak test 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 testmana mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi ya'ni alfa kanali bor orqa tarafi kesilgan va g'alatiroq rangda ya'ni xuddi shunday rangi o'zida chiqmadi bu kompozitning qismida yana ham to'g'irlanadi bularga keyinchalik to'xtalib o'tamiz и сохрanit qilish yana bitta yo'li bizda render outpu degan qism bor e render bo'lib bo'lgandan keyin o'zi автоматически сохрни qiladi rabohiй stol bitta renderpa ocha olaman farqi yo'q qayerga joy bo'lsa osha joyga ochihiglar mumkin bir masalan endi png emas jpeg farmatda saqlaymiz ya'ni orqasidagi iнформацияni ham o'qib qolishimiz kerak okay okay va render knopkasini bosiboranimizda o'zi render qilib mana bu hisoblab bo'lganidan keyin bizada рабohiy hisobimizdagi Papkede, olsa, render degan papkada paydo bo'ladi o'z автоматиcheski render tugadi va sizda mana bunaqa render bo'lgan fayl bor и bundan tashqari agar vere ishlatadigan bo'lsak bu standart umumiy boshqa render sistemalard isl ham ishlayveradi hozircha shuni bilib olinglar yana uh, boshqa joyida o'zini originali bor ya'ni saqlanayot qilishni uni keyingi darsda ko'rsatib beraman va biza shader degan tushunchamiz bor rendering bilan bog'liq bo'lgan svetlar bilan bog'liq bo'lgan e, shaderlarni hozir hdr e, degan narsani o'rganib olganimizdan keyin o'rgataman ya'ni sakkiz knopkasini bosasizlar sakkiz knopkasini bosganinglarda bizada osmonni kartasi joylashgan qism chiqadi ya'ni environment atrof muhit degan ma'no bildiradi shu qismda environment map joylashgan m harfini bossanglar slat material editor degan narsa chiqadi ya'ni yoki sizlarda mana bunaqa component object bo'lib qolgan bo'lsa shu modus degan joyga kiringlar slat material editor kiringlar ya'ni bu nodeviy sistema ular ishlatiladi materialda ya'ni material deganda biza ustiga beradigan rangimizni tushunsak bo'ladi va bizlarga mana bu oynaga kirasizlar material map brauzer ichidan sochiga m harfini bossanglar vere material chiqadi va vereya material orqali biz obyektlarimizni mana bu yoqdagi o'zini qorni qismidagi nuqtani bosib turib ustiga obyektimizni tanlaydigan bo'lsak 'shu obyektni rangini xuddi shunaqa qilib beradi yokida e, ikki marta bosadigan bo'lsakiz ustiga qolgan e, narsalarga to'xtalib o'tirmayman ko'p qismiga e, difus kanalidan ya'ni bu asosiy rangi difus xohlagan rangimizga keltirishimiz mumkin bo'ladi masalan ko'k rang Yoki yokida obyektlarimiz bir nechta bo'ladigan bo'lsa ikkita işte. uchta hammasiga alohidadan material berishimiz mumkin veray v a ikkinchisiga va uchinchisiga e, alohida ya'ni ranglarni alohida alohidadan berib chiqishimiz mumkin Diffuse kanali orqali Diffuse bu asosiy rangi bizda manaunaqa shakllar bo'ldi rangliga ham bo'yab tashladik ya'ni bu bo'yanish oxirigacha emas hali chuqurlashamiz ichki qismlarigacha Shader degan narsani tushunib olishimiz kerak sheder bu xususiyatlarni to'laligicha ochishi ya'ni shishaga o'xshashi yoki boshqa qismlari endi materialimizda yana bitta material qo'shishimiz kerak bu hdr degan narsa ya'ni uch yuz oltmish gradusdan olingan rasm hdr ya'ni bizada panoramni rasmni ko'rsak bo'ladi hdr deb internetdan qidiradigan bo'lsak ya'ni uch yuz oltmish gradusga aylantirilgan rasmlar uch yuz oltmish formatda olinadigan rasmlar hdr deb qarasak bo'lar ekan faqat hdrni uch yuz oltmish gradusli rasmdan farqi juda judayam katta informatsiyani o'zi saqlaydi o'rtacha sifatli hdr yuz ikki yuz megabayt bo'ladi ya'ni sakkiz k formatidagi даже bular ham kino yoki reklamada ishlatiladigan bo'lsa kichkina hisoblanadi o'n olti ka ya'ni o'n olti ming pikselli ishlatamiz alohida hdr tayyorlab qo'yganman sizlar uchun ya'ni tashlab beraman hdr mana bunaqa karta bo'ladi hdr degan formatda turadi va buni просто o'shab turib material editor ichiga tashlaymiz katta bo'lganligi uchun ozgina qochishi mumkin va ko'radigan bo'lsak bizda mana bunaqa rasm bor 360 gradusga aylantirilgan bu hozir tekstura degan formatda turibdi ustiga 2 marta bosasizlar nastroykasi chiqadi va bizni environment ga o'tkazamiz ya'ni 360 gradusga aylantirib qo'yishimiz kerak va map mep spherical ga o'tkazamiz shunda 360 gradusga aylantirib beradi sfera shaklida va buni o'zini mana bu buyoqdagi qorin qismidagi nuqtani ustiga bosib turib mana bu environment map ustiga tashlaymiz shunda instense deydi okey bo shunda bizada nima bo'ldi ya'ni qaraydigan bo'lsak atrof muhitdan yorug'lik tushishni boshladi a orqasida rasm paydo bo'lib qoldi a bizada quyosh bo'lmagan taqdirda ham bu narsa ishlayveradi quyoshni o'chirib tashlayman ya'ni hech qanaqa yorug'lik yo'q faqat atrof muhitdan tushyapti yorug'lik ya'ni xonani uch yuz oltmishda olingan rasmidan yorili tushishni boshladi endi kichkinagina bir ikkita narsalarni ko'rsatib o'tib ketaman masalan qizil rangni tanlaylik reflection bor rele reflect bor и qolganlariga keyin to'xtalamiz reflect refrect bular nima reflection bu yorug'likni qaytarishi так <tik> qanaqa bo'ladi uh, o'zinglar ko'rib olinglar qoradan oqqa o'tganda oq rangga tushirgan paytimda yorug'ligi qaytaryapti ya'ni oynaga o'xshab akslantiryapti shu narsa bizaga uh, reflection reflect shunaqa narsa keyingi narsa bor bizada прозрачность belgilaydi sariq rangni ko'ramiz ya'ni refrakt refrekt bu shishali xususiyati прозрачность desak bo'ladi ya'ni buni ham oqdan qora qoradan oqqa o'tkazga bo'sak mana bunaqa shishaga o'xshab yaltirashni boshladi ya'ni orqasi o'zidan nurni sindiryapti unxususiyati bor и shu bilan bizani darsimiz bugunga yetarlicha и sizlarga задача bo'ladi o'zinglar yasagan modelni render qilishinglar kerak bo'ladi sifatli четкий qilib buni etapini boshidan oxirigacha ko'rsatib o'taman hozir ya'ni modeliglarni ochib olasizlar deylik stakan yoki piyola farqi yo'q eochaizlar va plane yoyib olasizlar bitta plane playn yoyish keragi soyani qayerdan tushishi nima bo'lishini ko'rib olish uchun material editorga kirasizlar m harfini bosib va veray materialni tanlaysizlar veray material agar sizlarda veray material chiqmay qoladigan bo'lsa mana bu yerda knopka bor bosib turib shu incompetble degan galochkani bosib qo'yishinglar kerak ya'ni render sistemalarida bir xil payt chiqmay qoladi shu narsa shuni bosib qo'yasizlar и вери materialni bosib playnga ham и nimaga ham tashlaysizlar unga va bunga и keyingi qilinadigan ish atrof muhitdan yorug'lik tushishi kerak ion knopkasini bosib tekshirib olasizlar renderingdan veray turibdimi yo'qmi verayga o'tkazib single tursin va outpu saydan hdtv videoni bir ming ikki yuz saksonga itti yuz yigirma formatga o'tkazib qo'yasizlar shu render yetadi bizaga hozirchaliga keyingi darsda yana ham sifatini o'stirib yana ham chiroyliroq render qilishni ko'rsataman ну no, hozir zadacha shu yasagan modellarni rasm holatiga keltirishinglar kerak va hdr olib kirasizlar ichiga ya'ni uch yuz oltmish rasmimizni olib kiramiza bu rasmni sakkiz knopkasini bosib enviroment mepga tashlaymiz instanseli okay галочка tursin o'chib qolishi kerak emas va render bosamiz ya'ni bizada atrof muhitdan tushadigan yorug'lik bor buni levelni yana ham tushirib qo'ysak bo'ladi mana buyoqdan keyin set qo'yish kerak bo'ladi bitta bizda set kerak bo'ladi agarda mana bu oynalarda ko'rib yerda uzun bo'lib turibdi lekin boshqa joyi render qilishni boshlaydi deylik biza mana bu qirrasini burchagidi deb de qaraymiz lekin burchakga bormayapti buni bilib olish uchun shift f knopkasini bossanglar kamera qanaqa qarab turganini qanaqa render bolyotganini ko'rib turishimiz mumkin masalan mana bu uch qismiga tegib turibdi renderda ham tegib turibdi lekin shift f mana bu yoqda boshqacharoq tushmay qolgan paytlarda mana shunaqa shift f bosib chiqarib sanlar bo'ladi и keyin bizada fotometrik mas vere hiroqdan bitta ver chiroq qo'yishiglar kerak типа mana shunaqa ko'rinishda unaqa ja yonib ham ketmasin lekin qorong'u ham bo'lib qolmasin soyalar yumshoq bo'lib tushib tursin xuddi mana shu xonadagiga o'xshab xuddi shunaqa bitta render qilib berishinglar kerak bo'ladi f uh, efon knopkasini bosaman <coughs> yoki pastki tarafda render outputdan joyni belgilaymiz xohlagan hmm, joylar i e nomi masalan chonak yobebox formatdan jpeg formatni tanlaysizlar va sey knopkasini bosib keyi bo keyin mana bu yoqdag render knopkasini bosadigan yani bo'lsanglar o'sha e, modeliglar render bo'lishni boshlaydi xuddi shunaqa qilib render qilib oxirigacha e, kutasizlar mana buyda to'lib bo'lgandan keyin o'zi e, аvtoматически sizlarga ko'rsatib beradi joyini shu joydan olib menga tashlab ub ko'rib beraman hozircha задачаs shu bo'ladi bizada keyingi darsda yana ham chuqurlashamiz yanayam